Korobkani ichida 5 million so'm. Bugungi stadionga O'zbekistonning eng taniqli blogerlari bitta joyga yig'ilgan va ular ikkita komandaga bo'linishadi. Oq va qora. Atiga bir kishi 5 million so'mni olib ketadi. Que no se va jamás. Esta noche me puse feliz. Esta noche me puse feliz. Esta noche me puse feliz. Ko'rib turibsizlar, komandalar ikkitaga bo'lingan. Задания larni tushuntiraman. Boshida ikkita komanda bir-biriga qarshi jang qiladi. Har xil задания lar bajariladi, и gollar hisoblanadi. Umumiy hisobda kim yutsa, o'sha komanda qolib, bitta g'olib aniqlashadi. Yutqizgan komanda полностью challenge tark etadi. Hozir shuning uchun yutish uchun butun komanda birlashishi kerak. Okey, настрой qalay? Oh, настрой. Men bugun qoralaga o'ynayman, yutamiz. Просто oddiy yutamiz. Men ko'rdim, состав imiz kuchliroq. Настрой четкий, братан. Olg'a, только olg'a. MCD Nisayona. Настрой zo'r, chunki oqla jamoasida Azim bor. Azim yutqizmaydi-yu. Kim yutadi? Man keldimi, bo'ldi. E mana Azim xohlasa yutadi. Hozir xohlamayapti menimcha. Nega xohlamayman? Hazillashyapman. Chiroyli video bo'lsa bo'ldi. Birinchi задания, o'rtada bizda 15 ta koptok bor. Qaysi komanda ko'proq qo'liga koptokni olsa, o'sha komandaga 2 ochko beriladi. Задания оп deyilgandan keyin bajariladi. Hali стоп. Ichida 15 ta koptok, ishtirokchi 16 ta. O'ngga Okey, yoki настрой chapga qalay? turaman. Чёткий, просто bitta oyog'im ishlamaydi, man yugura olmayman hozir. Valla o'ng tomonga boshlaymiz. Оп, sekin yuraveramiz. Yur, yur, yur. O'ng, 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 o'ng. Chapga. Voy zamon. Liniya, liniya, liniya. Ey! Jahon aka bilan. Оп! Sara ABS ishlamaydi tormoz. Yes sir, o'rtoqlar. Men yugurmadim ham, o'zi koptok keldi oldimga olib oldim. Ikkita oldim koptu. Ikkinchisini Ahrorga berib yubordim qo'liga. Hozir nima bo'ldi shunda? Bo'ldi. Bizda ikkinchi задания, hozircha oqli yutishyapti. 2-0. Hamma bittadan koptoni shu joyga qo'yyapti. Просто ochiq ворота ga gol urish kerak. Yerlatibmi, havolatibmi farqi yo'q. Nechta koptok kirsa, shuncha ball yoziladi. Ey bola, mendan nimadir kutmanglar, faqat ura olmaganman bu задания. Urasizmi? Bilmadim, harakat qilaman o'rtoqlar. Like, подписка sidan chiqmasin go. O'zizga o'zingiz. Menda удар yo'q. Такой легкий borsin bo'ldi. Прицел ni bu yoqqa olsangiz ворота ga boradi. Bunda bu yoqqa oling, прицел ni aylanib boradi. Короче, aylantirib yuboring просто, легкий. Qizlarni boshini aylantirgandek. Oy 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 oy. Короче, bor. Ahror yovuz qilyapti. Kimga bo'lsa плюс коммент. Спокойно, yutamiz bu raundni ham, eslab qolinglar. Aka, golimni qo'yaveringlar, bo'ldi o'zi. Ularga hozir biza baqir chaqir qilib bosim qilsak bo'ladi. Lekin yomon tarafi borki, ular ham bizga qilishi mumkin. Shou bo'ladi hozir, shou bo'ladi. Fara boshlang, ketdi bitta-bitta. Qochinni men boshlayib kelman, jigarlar. Uralasizmi? Olasizmi degan savolni o'zi xato, menga berilma. Berma unaqa savol. Azimchik! Azimchik! Oy oy oy, legenda, legenda. Azim, ishonmay tog'im, vallohim, nima deganing bu? Uyal. Давай! Давай! Kim? Давай! Nariqqa tepadi. Bormi? Make the news, gotta make your move. Told that bitch get in cause she looking confused. I broke the rule, cause this bitch you win this plus. Kimni aqli yetadi qaramasdan tepkani. Bormi shunaqa mujiklar? Молодец, братан, gap yo'q. Men nima dedim? Shou qilaman dedimmi? Bu o'yinda darajalar bor. Qanaqa daraja? Ketdi, bo'ldi. Gol, gol 100% aka. Xudo xolasa. Hozir ko'ramiz, давай. Oy oy oy. Hozir ko'ramiz, давай. Oy oy oy. Ey, mana sanlaga, mana, mana. Yep! Yep! Давай, кого? To'rtta gol bo'ldi hozircha. Mana bolalar urishimiz kerak. Urishimiz kerak, bolalar bizni yiqaymi? Asror, делай! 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 Tep. Ismimni Baburello qo'yaman, gol urmasam menga pol qo'y. Kerak emas, kerak emas. Laker. Mayli, mayli, ko'ramiz, ko'ramiz. Я думаю, hozir ham yutib ketishimiz mumkin. Bitta miss bor lekin tushunasizmi? Bitta hamma ursa biz yutamiz. No, u uchun men ham ura olishim kerak-da. Urasiz, брат. Menda hayajon bor. Biz siz bilan necha marta futbolga bordik, брат, центр da urgansiz. Shu kun. Ha, meni hech kutmanglar. Meni yo'q deb tasavvur qilinglar. Давайте, go. Чё там? Ey, чё там? Bizga obzor qilishmas. Bolalar, kunduzi gol uramadi, lekin oqlar baribir zo'r ketyapti. Hozir bitta urishsa, oh, бля, 9 ochko bo'lib ketyapti adashmasam. Professionalniy futbolist. Hey, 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 hey. Professional. Uxlanglar, yo'q men. Bo'lib ketdi, abu gol urmaydi. Ko't bo'lib ketdi. Ko't bo'lib ketdi. Qara, golli ketaman uyga. Sen golli ketaman uyga. Golli? Hozir ursanmi? Baburello boshlang. Urolmaysan, urolmaysan, urolmaysan. Nas barakat jumbay. Urolmaysan. Kirdi! Gol! Mana! Bitta bormi? Bitta mujik qaramasdan tepadagan menga o'xshaydi. Anvar! Urolmaydi, urolmaydi. No look. Valla, valla. No lookka necha? No lookka necha? Mana, no look, смотри. Yo, yo. Qani ko'raylik, bo'ling, bo'ling. Bo'ling, ko'p gapirormang. No look deyishyapti. Mayli, biz mujikmiz, no look tepamiz. Bo'ldi, успокойтесь, mana mana. Mana. O'xshamaydi, o'xshamaydi. Ishonmayman. Давай, давай, tezroq. Ребята, уверенность надо придать, да? O'xshamaydi, o'xshamaydi. Karen na klasse, endi Karen urmasa bilmadim, bolalar. Спокойно, брат. Nice, бля, nice. Anvarjon pijoncha, легкий такой. Давай, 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 спокойно, да. Ko'tarmaymiz. Давай. Xullas, vaziyat yaxshi degan umiddaman. Hozir yutamiz bu challenge'da. Tepinglar! Tepinglar! Yerdan спокойно. Ochko kerak bizga. Давай. Oy! Urolmadi. Aylantirsangiz o'ngroqda tepasiz. Agar ровно tepsangiz, ровно teping. Брат lar, oldindan uzr urolmayman. Kim? Oldindan uzr urolmayman. Havolatib, давай, брат. Nice, nice, normal, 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 normal. Похуй, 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 похуй. Bular lekin yaxshi tepdi, havolatib tepdi. No, зато chalishdi. Давай, Sara. Давай, Sara. Sara, Sara. Давай. Tepuraymi? Давай, брат. Voy! Voy! Sari urolmayapti. Futbolistlar urolmasa bilmadim lekin. Nima qilyapti qoralar bolalar? Men bunga ko'tingiz yuvib chiqyapman. Da, da, давай, Abu. Чуть-чуть yetmadi. Кто остался? Завали! Abrik qoldi menimcha. Что, только я не финал? Давай, брат. Ey, men bu. Zo'r mana. Ajoyib. Красава. Чётко. Saramaloy позор urolmadi. Kumirim edi men uchun shaxsan. Bolalar, hozircha shot 9-3 oqlar yutishyapti, lekin hali задания lar ko'p, bemalol o'tib ketsa ham bo'ladi. Bizda keyingi задания shu korobkaning ichida qog'ozlar bor. Hamma qog'oz oq, lekin bittagina ko'k bor. O'sha ko'kka qaysi komandani bolasi tortib olsa, plus 8 ball. Ha, то есть biza bu yerda tepdik, shuncha ball olish hozir. Qarang, men biza bilan random bo'lyapsiz, plus 8 ball mana bunaqa pot sotib. Ketdi mana Hafiz aka boshlayaptilar. Синий, короче. Oqmi? Oq. Billa, ushlaganim bir. Oq ekan. Qaradi Sara, qaradi lekin. Qaradi. Tog'imga qaradi. Ko'rinmayapti bu yoqda. Да? Готовы? Bitta. Все, победили, ребята. O'q bila Azim akammi deymanda. Azim ko'tini yumagan bugun. Azim ko'tini yumagan bugun. Давай, Sara. Voy. Ushlab qo'yib yubordimi? Кидать будем его в небо. Mana shunaqa deb o'yladim, mana shundan bitta ham Давай, Sara. Aldadi, aldadi. Komol aka. Давай, Komol, давай. Da, Komol aka, sizda liba menda bo'ladi. Jigarim, ustozim bo'ladi, ustozim. Bular nima bo'lib ketdi bolalar? Yana oqli yutdimi? Shunisida qorali yutsin deb turuvdim boru. Keyingi задания ni sizlarga tushuntirib qo'yay birinchi. Bu oq, men qoraman. Shukur menga qara. Men bu yoqda chetda sanayman 1 2 3 masalan. Tepaga qilsam, bu ham tepaga qarab olsa boshi bilan. Bu yutqizdi. Menga 3 ochko beriladi. Biz hozir birinchi Omonxon bilan boshlab beryapmiz. Sen aka, Islom aka boshlab o'ylaymi? 1 2 3. Nima dedim? 1 2 3. Hozir endi nima bo'ldi? 1 2 3 3. 1 2 3. Azim nega? O'q, billa nima bu bolalar? 1 2 3. Nice! 1 2 3. Davom etamiz, davom etamiz, davom, davom ey. 1 2 3. Yana bitta bosdim. 1 2 3. Tayyormisizlar? 1 2 3. Nice! 1 2 3. Bu. Готовы? 1 2 3. 1 2 3. Yo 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 yo. Men senga. Ha. Hisoblanmaydi. La ketdi. 1 2 3 2 3. Jala! Yaxshi, yaxshi. Abror aka, давай, давай, дальше. 1 2 3. Yaxshi, yaxshi. 1 2 3 3. 1 2 3. Yaxshi. Oy, oy. Не, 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 еще. Сейчас, давай, давай, давай. Aura, aura. Ego, ego. 1 2 3. Ey, inobatga Avrik meni qulog'imga kelib пошёл deb ketyapti. La, shlyapa jala o'yinlarda ham shu yasha omad kelmaydigan, сука. 1 2 3. Давай, yana Lekin yana sarada imkoniyat bor. Sarama u, давай. 1 2 3. Qaryapman, tashit qilyapman. Qorali, qorali lekin жесткий comeback qilishdi o'sha. 1 2 3 3. 1 2 3. Mali движенияsiga qarab qiling. 1 2 3. Davay, oxirgi imkoniyat. 1 2 3. Menga futbol kerak-da. Nima bu bugun bo'lyapti Rustam akam? Mana ko'rdingiz-ku. Seryozni turganim bilan ich to'kilib ketdi-da. O'sha or ko'zini yumib olgansiz. Qo'limni qilib tashlaman, o'xshab qolardi. Bolalar, hozircha shot oqlarning foydasiga 29 ga 19, lekin hali imkoniyat bor, chunki zadaniyalarimiz yetarlicha. Juda bir qiziq zadaniya. Mana ikkita tomonda, ikkita komanda bo'linib oldi. Har bitta komanda bir kishini tanlab o'rtaga jo'natib yuboradi. O'sha bola birinchi bo'lib, короче, raqibdan ko'ra tezroq kuldirish kerak raqiblarni. Любой bittasi ovozini chiqarib kuldirib yuborsa, plus 7 ochko. Sal ovoz chiqsa yoki tish ko'rinsa bo'ldi, tugaydi. Bular kulmagan. Brat chiqadi yo. Men qarang, qarang, men pizdes kulaman, no kuldira olmayman. Ag'ror! Ashon. Ovoz oxiri katta. Abizur sizmi? Ahror oldiga boradi primoy. Ko'riklar. Kulash, oldingizga qilsa bo'ldi, kulash. Dorime interimo ad appare dorime. Boshlandimi? Ahror o'zimiz. Ya bu sizlar nima to'qilyapsizlar? Nima? Nima? Voy. Shuncha payt kulgansan. Oga ko'zimga qara olasizmi? Oga ko'zimga qara olasizmi? Ладно. Не, просто нечестно qildinglar. Ovoz oxiri 1 sekundda kuldiryapman, keyin tayyorlanib olyapsizlar. Uyda mana. Da poxuy, давай. Bitta kuldirsam bo'ldi, yutamiz, ha? Ha. Tima kuladi, Azimchik, bra, Tima aka kuladi, давай. Chempionat, chempionat! Chempionat! Minus aura bo'ladi. Ular qo'rqib ketdim Tima akamga qarab lekin. Mana bu qiz ketdi ko'p. Ketdi bitta. Qo'l bilan keyin harakat qildim endi men. O'zi hazillar yozib kelishim kerak ekanda, bundan qilib o'qib bersam. Bolalar, oqlar 29 26 ga yutishyapti. Bizda keyingi zadaniya bochka turibdi. Mana shundan har bitta bola mana shu bochkani poylaydi. Kimi koptoga ichkariga kirib ketsa bu 5 ball. Mana. Mana kontent. Давай быстрее, я. Voy bilan. Beringlar. Rosa ko'p narsani mana shu hal qiladi, chunki har bitta bola 5 ball ishlaydi. Mana shu seryoz ishlanglar. Bu o'yinda sekin kirib chiqadi. O'xshamasa ham farqi yo'q. Fara bunaqa urgandan keyin mana urib yubormasam qaramasdan urur. 5 ochko. Прикинь 5 ochko. Anvar, Anvar 5 ochko. Gol! Gol! Gol. Nimasi tepish kerak edi? Bor, aytdim, bilay. Давай. Normal, normal, normal. Bo'lib turadi, hammada bo'lib turadi. So'ng. Ichidan kirmadi. Сразу tepib olay, keyin давлениеda qolib ketaman-da, o'shaning uchun. Давай. Bitta shou jahon. Давай, делай. Делай грязик, братик. Давай, ты сможешь. Bizga 5 olsak. Yaxshi, yaxshi. Ishonaman, давай. Farqi menga, farqi. Islom burvordingda lekin. Islom burvordingda hozir Islom. Kim? Hoppa, sizga. Qanday razmet ko'tardik? Спокойно, брат. May bor shart beringlar. May bor shart beringlar. Hozir ikkimi? Sara. Ursang, mendan bitta neformalka senga urgan. Biz yoshimizda teshikka tifolmayapmiz, kattalar vaqti bor ekan. Bu atilab qotdi, sotqin bu. Kommentariyada yozinglar. Ha, urasiz, brat. Yetolsak bo'ladi. Hozir yutamizmi? Yo'q, 2-2. Hozir bizda 2 turar bor. Ikkalanglar uringlar, 10 ochkoga o'tib ketamiz. Dai, spokойно. Kalla bilan. Urush kerak bo'ldi. Kerak, urush kerak. Orqa bilan tepaman. Yo'q! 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 Odamlar to'g'ri tepsa olmayapti baribir. Boburello shou. Shou, shou bo'lsin. Bo'ldi, bosim qilmanglar. Trenirovkalar qilish. Rejbay, shou, shou. Rejbay. Bizda comeback bo'lib ketdi. Qorali 2 ochkoga oldinga o'tib oldi. Endi bizda keyingi zadaniya ikkita tomonda komandalar qo'l ushlashib turishibdi. Bu zadaniyani ko'pchilik ko'rishgan. Raqibga koptok tegish kerak. Pas beradimi, havolatib tepani farqi yo'q. Raqibga tegsa, yutgan komandaga 7 ochko beradi. Bitta turmalaring. Chalida turinglar. Nima, mana bunaqa turish, ey. Bu omad. Agar omadim kelsa tegmaydi. Ha, turaversin. Bo'ldi, bo'ldi, urushma, turaversin. Omad bu yog'i. Omad, ha? U bila Beckhamlar yo'q-u, De Bruynelar. Tekkizadi. Oldingi safar ko'p tepiluvdi, hozir bu safar bitta tekkizib qo'ydi-yu. Mana hozir tegaman. 100% bo'ladi. Хуйня вопрос. Havoda deydimi? Havoda deydi. Tepsin. Kiroki. Ha, uramasa bo'ldimi? Voy, uramiz. Ey, chiqsak ham po'xi to'rsasan, ha. Akalar bo'ldi, duqmaylik. Qimirlamanglar. La havla va la quvvata illa billah. Tegmagan, tugirdi hozir. Siz tekkizib ular tekkizmasa yutdinglar-da, hozir bu zadaniyada. Keyin oxirgisi qoladi. Sochim olgani foyda berdi, bolalar, ko'rdinglarmi? Omonxon yuzini oldin o'tib ketdi. Boburello tepasimi? Oh, бля, Mehmet bolalar, Mehmet, maxluq, давай. Sarani mo'ljallayman. Yo'q. Давай. Nega turibdi? Nima, nima? Salom. Kamerada. Давай, Bobur! Короче, 75% yutishimizga shans. Xullas, akalar ishondi, eng muhimi shu. Eng muhimi ishonch, jamoaviy ishonch. Ikkita o'yinlar. Var, var, var. Parda ko'rinadimi, yo'qmi? Voy tegdi-yu! Voy tegdi-yu! O'sha boya gap o'rtoqlar, просто chill, просто спокойно yuramiz, o'zimizni bosib olib. Bolalar, mayli, oxirgi zadaniya qoldi. Bolalar, bizda oxirgi zadaniya qoldi. Hozir yana oqil oldiga o'tib ketdi, lekin mana endi har bitta komandada bittadan vratar bor. O'shalarni katta sahnaga chiqish vaqti keldi, chunki penalti, har bitta gol bu bittaga hisoblanadi. Ko'ramiz. Oxirida может qoralar comeback qilib yuboradi. Varata kim turadi sizlar komandangizda? Maha! Number 1. Всё, mani zadaniyam bo'ldi. Golaga keldi. Davay o'rtoqlar, birinchi chiqish kerak, urib berish kerak, komandaga ruh berish kerak bo'ldi. Ruhmi, duhmi? Davay, Jahon, ko'raylik, ko'raylik. Voy! Jahon urolmadi. Intriga ketyapti bolalar. Omad kelmadi, o'rtoqlar, shou qo'yapman. Yebay. Ne normalno, bizada hali Fari bor, Mehmor, Alika bor, uramiz. Короче, gol ursam men qichib olaman, gol urmasam Bobur yo'li mendan zo'rroq. Davay. Tepaga emas. Bobur yo'li mendan zo'rroq. Men tepaman, men tepaman. Voy! Bu trenirovka qildi Ahror bundan oldin, yaqin tepib. Bu varatarischi? Hammasi udarini to'sgan. Hammasi? Rodriguez. Ahror Alixonov. Rodriguez. Qanday bilay? Qachon urmaganman mahiga yetinglar. Anvarjon, davay. Voy! Gol, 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 gol. Chiqdimi? Ya, zo'r seyf bo'ldi, zo'r seyf bo'ldi, tan olish kerak. Zato bizi yaxshi bola. Da, kichik bola. Panenka deyman, Panenka. Hozir kutadi Timur udarni. Kutadi. Qoralar qancha urishidan qat'iy nazar, oqlar yana ikkita ursa yutdi. Shunaqa bo'lyapti. Quvor gol lazim. Davay, Tima просто. Azim Panenka tepaman degandi, Tima o'qidi, gap yo'q. Kimdir yetgan? Aytib berdingiz siz. Hozir qaytarib, o'zim gol ursam tugaydi. Mana, mana urasiz endi qo'shing. Tepaga bo'lmasa bo'ldi. Можно, можно. Abuzer. Tima legenda. Ketdimi? Bitta seyf. Nima bo'lyapti bolalar? Kino bo'lib ketyapti-yu. Xudo xolasa, men harakat qilaman. Akalarning ishonchini oqlashga harakat qilaman, xudo xolasa. Abri gol urmasangiz, lekin ko'p qilamiz. Давай. Omonxon uchun. Давай! Он ждет. Главное не высоко. Hozir Kamol uradi. Er Kamolga ber. Xudo xohlasa keyin tepaga otamiz. Tepaga otamiz, keyin kommentga Kamol legenda deb yozib qo'yasiz. Tima! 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 Eng hayajonli daqiqa. Gol bo'lsa, oqlar yutdi va oqlar chempionlik uchun kurashishadi. Tima! Tima! Shou endi boshlanadi. Hozir bir-birimizni yeymiz hozir. Ya biz bir-birimizni yemaymiz. Chestni o'ynaymiz. Kim yutib ketsa o'shanga nasib qilsin mayli. Men yutsam bo'laveraman. Bolalar, oqlar yutishdi. Endi bularning ichidan bir kishi g'olib aniqlaymiz va o'sha bola 5 million so'm uyga olib ketadi. To'g'risi, farqi yo'q. Biz uchun ishtirok eng muhimi. Zo'r video chiqsa bo'ldi. Nega ovoz bilan chiqib ketish alamli qiladi. Birinchisi bolalar 3 ta odam chiqib ketadi. Birinchisi har bitta bola bitta-bitta kelib ovoz berib chiqadi. Kim 3 ta bolada eng ko'p ovoz yig'gan 3 ta bola chiqib ketadi. Xo'p, men Isroilovga beraman, chunki ko'p vaziyatlarda hal qila olmadilar. Bugungi jamoa uchun shunaqa. Kuchli odam chiqarish kerak, shuning uchun Fara. Qadam hozir. Fara. Nima jo'ska Kimga ovoz? Faraga. Voy. Hozir blogerlardan mehmonlarni chiqarsak g'alati bo'ladi, shuning uchun farq. Hozir garantirованно 2 kishi chiqib ketdi. Keyin ikkita nomzodimiz bor. Ularga yana boshdan ovoz berib chiqiladi. 4 ta ovoz bilan Fara chiqib ketdi. Ikkinchisi Jahon 2 ta ovoz bilan chiqib ketdi. Bizda ikkita nomzod bor, yana boshdan berib chiqasizlar. Kunduziy bilan Ahror Alixonov. Hafiz aka, cho uyga ketaverasizmi uylangansiz? Okey, bo'ldi. Hamma umumiy Hafiz akaga ovoz beramiz, chunki uylangan odam uyga vaqtliroq ketish kerak. Rahmat, bolalar. Respekt. Hammamizga baxt nasib qilsin. Shu 5 tadan hozir bizga 2 kishi qolish kerak. 5 kishi Don Ziki o'ynaydi. Voy ular. Давай. Давай, давай. Vazmika qilib oling. 1 2 3 Don Ziki. Buni mahamlanman ketdik. Voy. Ben kelib bitta zabitni qo'yatdi, qaytib kelishmadi-ku, iba. Blogerlar olib ketadi mana. Yo, mayli. Men bilan Azim ozgina bo'lsa ham futbol o'ynashni bilamiz-da. Men bunga balo bormi bu yerda? Bilet, menimcha bolalar, pul eng kam kerakli 3 ta odam qoldi-yu, menimcha 2 kishi. Biля, mayli. Umuman qaramayman. Men qaramasdan Don Ziki o'ynayman. Просто chapga qarayman, Don Ziki o'ynayman. 1 2 3 Don Ziki. Azim akani yutolmadim. To'g'ri kirasan. Mayli, rozi bo'lasan. Quduq qilmoqchi edim, miyam turdi quduq. Men bilmadim, finalli challenge qanaqa. Ahror bilan tushganim g'alati bo'lyapti-da. Bunda biron bir boshqa odam bilan tushganimda mayli. Bolalar, ofitsiallar finalgacha yetib keldik. Ahror Alixonovga qarshi Kamol Qahhorov, ko'ramiz kim 5 million olib ketar ekan. Sen yutmaysan bugun. Ko't bo'lib ketasiz, yutmaysiz. Sen yutmaysan bugun. Yutmaysiz olma. Ketdimi, mana tushuntiraman. Hozir bular Don Ziki o'ynaydi, yutgan odam korobkani oladi. Korobkani ochib faqat o'zi ko'radi. Ko'pchilik biladi bu zadaniyani. Muxlislar ham bilishadi. Karochi, xolasa aldiydi. Xolasa borini aytadi. Raqib karochi topish kerak. Topsa pul uniki, topolmasa aldagan odamga qoladi bu narsa. Ichida nimadir bo'lishi kerak. Ha, ichida yoki pul bor yoki yo'q. Don. Ichida pul bor. Xo'p. Bundoq qilamiz. Men Ahror Alixonov ukamga hayotda ishonmayman o'zi. Hayotda самозванец bu. Islom aka boshida otganlarida ichida yo'q edi. Lekin hozir solib kelgan bo'lsa kerak, chunki по факту logически o'ylasa, men youtuberman. Pulni korobkaga solgan bo'lardim, chunki videoni oxirida korobkadan chiqarib ko'rish uchun. Ne, men этот Ahror просто bu yerda na randomi. Ahror yaxshi bo'lasan, aldamaysan-ku, to'g'rimi? Yaxshi insonsan-ku, to'g'rimi misol? Ochib ko'ring. Men Ahrorga ishonaman, ichida puli bor. Ochaveraymi? Ochir, ochir, da. Ichida yo'q. Man Menga farqi yo'q. Meni ishonchimdan foydalanishdi. Va nihoyat o'sha omadsiz krugimni to'xtatdim va birinchi marta men qaysidir ko'rsatuvni yutdim. Yes, bilan. Bolalar, Ahror Alixonovni tabriklasak bo'ladi. Haqqoniy 5 million bilan dollarda beramiz, qani bilan. Mana. Bo'ldi. Let's go. Agar sizlarga bu narsa yoqqan bo'lsa, sizlar bizga bu videoda 100 mingta like yig'ib berishinglar kerak. 100 mingta like shu videoda yig'ilsa, shu sostav va qo'shimcha yana boshqa kumirlarni bitta stadionga yig'amiz. O'zbekistonning eng katta stadionida sizlar bilan offline bir tadbirda ko'rishamiz. 100 ming like ko'rishguncha.